That's not cool, they're also. Piovole. Yeah. Vuole. Esimga tushib ketdi. Hozir Shomurodov Roman futbolkasini taqdim etdi. Yaxshi bir chiroyli zo'r muxlisimizga. Lekin Shvetsiyada bo'lganimda bergan futbolkasini bitta muxlis kelganda iltimos, iltimos deb Shvetsiyadan kelgan muxlis chutlayal mehmonxonani eshigi tagida yotib olganda keyin Shoma Abdurahmon aka, hali sizga bergan futbolkam qaytarib beray. Sizga men boshqa beraman deb turib, olgan o'sha muxlisga berib yuborgan. Bu haligi yomon fazilat emas haligi. Vaqt oxtarganda o'sha yerdagi muxlisi nima qilib bo'lsa ham xursand qilay, chunki O'zbekistonga kelmaydi u Shvetsiyalik muxlis. Shuning uchun mani qo'limdagi futbolkani iltimosiga keyin xonadan chiqarib tushib berganman. Shu futbolkani hali qaytarmagan. Endi sizni har kim ko'radi-da, uni qachon ko'radi? Mana oddiy mana futbolkani. Ha, reklama ketdi. Pulni yo'q qo'ygan o'zi ketdi. Rahmat. Bishir-bishir qo'yib qo'ymaysizmi? Yo'q.
Можно? Побегаем все назад. Так? Все, мы бегаем назад. Бегаем назад и разворачиваемся. Давай, поехали. Один раз.